Hammaga assalomu aleykum. Bugundan boshlab biz HTML tugatib CSS degan tilni o'rganamiz. CSS degani bu stillash, ya'ni biz HTML bilan dom qurgan bo'lsak, binoni devorlarini qo'yib chiqqan bo'lsak, endi o'sha devorlariga chiroyli aboy berib, uy ichini dizaynini qilib, undan tashqari o'sha har xil yana o'zimizga qulay bo'lgan ko'rinishlarni berishimiz tushuniladi. Bu narsa CSS orqali amalga oshiriladi. CSS boshladik deganimiz bizani HTMLni tugatib qo'ydi degani emas. Albatta, buning uchun bizga HTMLdan foydalanish juda ham ko'p kerak bo'ladi. Sababi o'sha bilamiz, agar uyi o'zi bo'lmasa, uni kosmetik remontini, ya'ni o'sha ko'rinishini, dizaynini remontini qila olmaysiz, chunki uyi o'zi yo'q. Shuning uchun bizga albatta HTML o'zi ham kerak bo'ladi. Ya'ni CSS orqali biz HTML bilan ko'proq praktika qilamiz hamda HTMLdagi bilimlarimizni yana ham kuchaytirib olamiz, yana ham o'sha esda qolarli darajada qilib olamiz. Xo'p, kelinglar CSS ishlash prinsipini tushuntirishim uchun bitta loyiha ochib olamiz. Xohlaganingizcha nomlashingiz mumkin. Men loyiha deb nomlab qo'ya qolaman. Hop, buni VS Code yordamida ochib olamiz. VS Code yordamida ochamiz. Salomlash oynasi kerak emas bizga. Hop, loyihada index.html faylimizni ochib olamiz. Fayl ochib olgandan keyin bunga o'sha har doimgidek emit yordamida shablon beramiz. Hop, bu yerda qarang. Endi loyihada biz bitta papka ochib olamiz, fayl emas, papka. Bu papkani nomini CSS deb nomlab qo'yamiz. Uni ichida biz bitta CSS faylini ochamiz. Mana shuni belgilab turib, plus qilamiz, bitta fayl ochishi style.css deb nomlab qo'yamiz. style.css. Mana shunaqa holatda bo'ladi. Demak, bu narsa bizda hozir CSS fayl ochildi. CSS faylni endi biz index.html ga ulab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ulab qo'yish kerak deganda biz qanaqa qilib ulaymiz? Buni head qismida qilamiz. Head qismida o'zingizlar xohlagan joyga yozishingiz mumkin. Men mamtga yozib qo'yaman. Xo'p, biz link deb nomlangan tag bilan CSS ni ulaymiz. Link bilan o'sha emit yordamida buni ochib oldim. Bu yerda sразу menga ikkita atribut beryapti, rel bilan href. Xo'p, rel degani bizda dokumentning tipini ko'rsatadi. Dokument tipini. Hop, style sheet deganda, ya'ni stillarni jadvali degan ma'no kelib chiqadi. Hop, stillarni jadvali bizda o'sha CSS faylimizdan turib, bu stillarni jadvali turib hisoblanadi. Hop, href deganda biz o'sha aynan CSS fayl joylashgan adresini, ya'ni manzilni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Biz hozir loyihani ichida turibmiz. Loyihani ichida CSS degan papka bor. O'sha papkaga belgilab slash beramiz. Slash bergandan keyin style.css berib qo'ysak bo'ldi. Bizning stilimiz hozircha ulandi. Kelinglar oddiy qiziqish uchun ishlatib ko'ramiz. Xo'p, kelinglar bitta paragraf ochib olamiz deb, paragrafda qanaqadir larem 10 ta so'zdan iborat laremli tekst ochib olamiz. Xo'p, keyin endi qaranglar, bu yerda CSS yozilishini sizlarga tushuntirib beraman. CSS da qanaqa formatda yoziladi desanglar, CSS da biz birinchi belgilab olishimiz kerak, nimani o'zgartirishimizni. O'shaning uchun ham CSS belgilashli deyiladi. O'sha belgilashli stillar tablitsasi deyiladi. Xo'p, biz hozir p elementiga, ya'ni p elementiga qanaqadir stil bermoqchimiz. O'sha p ni belgilaymiz deb, p ni belgilagandan keyin figurni qovus ochib yopamiz mana. Bunaqa holatda bo'ladi. Keyin orasiga enter bossak, mana p elementini oldik biz. P elementini shu mana mashina ichida, shu figurning qovusning ichida biz p elementiga stil berib ketamiz. Xo'p, p elementini biz masalan rangini o'zgartirmoqchimiz. Rangini o'zgartirishimiz uchun color degan parametr bor. Shu color parametrini biz masalan red qilib qo'yishimiz mumkin. Mana qizil bo'ldi. Keyin albatta har bitta mana parametr bilan unga qiymat bergandan keyin mana nuqta virgul qo'yib qo'yishingiz kerak. Nuqta virgul. Demak, kelinglar yana bitta ko'rib chiqamiz. P ga mana p dedik, ya'ni bu p o'rnida xohlagan
bitta tagimiz bo'lishi mumkin. O'sha masalan p yoki div yoki span yoki o'sha ul boshqacha yana har xil taglar bo'lishi mumkin. Tagni belgilab olamizda, keyin belgilagandan keyin unga o'sha figurni qovus ochamiz. Figurni qovus bu o'sha tanasi deb tushunaylik. O'sha p ga tegishli bo'lgan hamma qiymatlar, ya'ni hamma stil qiymatlari mana shu qovuslarning ichida bo'ladi. Figurning qovuslarning ichida yoziladi. Xo'p, demak color deysiz yoki xohlagan bitta mana parametr berasizda, keyin parametrdan keyin ikkita nuqta qo'yasizda, keyin qiymat kiritasiz. Qiymat kiritgandan keyin nuqta virgul yozib qo'yasiz. Mana shunaqa ko'rinishda sizlar stil berib ketasizlar. Demak, hozir bizda mana parametrimizda color, ya'ni rangini davomida ikkita nuqta qo'yib, rangimizni so'z bilan yozib qo'yamiz. Red deb yozib qo'ysak bo'ladi. Yokida ming bor uzr. O'sha yokida bu so'z o'rniga reshotka bilan har xil 6 ta raqam berishingiz mumkin yoki ichida harflar 16 lik sanoq sistemasida berishingiz mumkin. Xo'p, bu narsani mana bunday olib borsanglar o'zi rangni tanlashga ham o'zi VS Code sizlarga yordam beradi. Mana shunaqa o'zingizga kerakli bo'lgan mana ranglarni tanlab olsanglar bo'ladi. Masalan, mana shunaqa rang berib ko'raylik, qanaqa bo'ladi. Keyin buni saqlanib qilamiz. Bu index HTML faylimizni ham saqlanib qilamiz. Ctrl S tugmasi yordamida. Keyin loyihamizni index HTML faylini ochib ko'ramiz mana. Ochib ko'rsak, mana tekstimiz xuddi belgilaganimizdek rang bo'lib qoldi. Sal ko'rinmayapti. Mana bu o'sha fon oq bo'lganligi sababli. Xo'p, keling rangini sal to'qlashtiramiz. Qanaqadir chiroyliroq bir rang beraylik. Mana shu fioletoviy rang berib ko'ramiz. Mana sal qoraga o'xshab qoldi. Rang tanlashda ozgina vaqt yutqazar ekanmiz, mayli. Ko'rsangiz, qizilroq rang bo'ldi. Sal ochatirmasak bo'lmas ekan. Ya'ni sal ochardi. Endi buni hadeb yaqinlashtirib o'tiravermaylik. Uni razmerini masalan font size degan parametr bor. O'sha font size parametriga biz masalan 30 piksel berib ko'raylik. 30 piksel berdik, mana o'zi yaqinlashdi, ya'ni kattalashdi. Razmeri biz hech qanaqa masshtab qilganimiz yo'q. Mana 100% turibdi masshtab. Siz brosib chiqib qo'ysangiz ham palmolchani turadi. Demak, ko'rdinglar, mana tekstimizda razmeri katta bo'ldi, rangi qizil bo'ldi. Buni boshqacha ulash yo'li ham bor. Buni masalan hozir linkni o'chirib tashlab, hozir qarang. Linkni o'chirib tashlasak, ulanish bizda yo'qolib qoldi. Demak, bu yerda mana bunaqa oddiy o'zini holatiga kelib qoldi tekstimiz. Oddiy mana shu headni o'zida ham link ulamasdan style degan tag ochib, o'sha stylening ichida mana shu xuddi mana shu ko'chirib olgan narsamizni yozsak, hozir chiroyliroq qilib qo'yamiz. Mana xuddi mana shu narsani yozsak, yana o'ziga kelib qoldi. Bu degani headning o'zida ham, ya'ni index HTML o'zida ham style degan tag ochib, ichiga mana shunaqa yozib ketsak bo'ladi. Lekin bu dokumentimizda sal bardak olib keladi. Ya'ni o'sha index HTML faylimizdan o'zida ham juda ham ko'p kod bo'lib ketsa, qanaqadir sal tushunarsiz bo'ladi. O'shaning uchun alohida style CSS ga ulab yozganimiz yaxshi. Yokida yana bitta narsa qilsangiz bo'ladi. Buni ko'chirib olaman. Hozircha buni o'chiramiz. O'chirmaymiz, kelinglar. Kommentariyaga olib qo'yamiz. P ni o'zida ham style degan atribut bor. Keyin uning ichiga mana shu parametrlarni kiritib qo'ysak, kelinglar, sizlarga chiroyliroq ko'rinishi uchun mana bunaqa yonma-yon yozib ketsangiz ham bo'ladi. Ya'ni o'sha atribut sifatida style deb ichiga o'sha parametrlarni berib ketsangiz bo'ladi. Saqlanib ko'ramiz. Hech narsa o'zgargani yo'q mana. Hammasi joyida turibdi. Shuni o'zbekcha qilib qo'yaylik. Mana hech nima o'zgargani yo'q. Ya'ni agar xohlasanglar alohida CSS fayl qilib olasanglar bo'ladi. Xohlasanglar headni o'zida stilni berib ketsangiz bo'ladi. Agar xohlasanglar mana buni o'zida berib ketsanglar bo'ladi, atribut sifatida. Style body'ning ichiga ham bersanglar bo'ladi. O'zi aslida xuddi shu narsani body'ning ichiga ham yozsanglar bo'ladi. No, asosan headga yozish tavsiya qilinadi.
hidga yozish tavsiya qilinadi. Hozircha o'rgatmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat. Hozircha sizlarga CSS qanaqa ishlashini tushuntirib o'tishga harakat qildik, lekin bundan buyog'iga sekin chuqurroq o'rganamiz. Shuning uchun ham iloji boricha keyingi darslarimizni diqqat bilan ko'rib, o'zingizlar qunt bilan o'rganasizlar degan umiddamiz. Biz ham qo'ldan kelgancha sizga yordam berib boramiz. Agar qayerdadir savollaringiz bo'lsa, bemalol izohda qoldirishingiz mumkin. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.